bilsangiz vaqtni qadrlang, isrof qilmang. Chunki vaqt hayotni tashkillovchi materialdir. Esingizda bo'lsinki, vaqt pul demakdir. Alaylik kuniga $10 topalaydigan kishi 20 kun o'ynab yoki soatada 20 kun yetib ko'ngil ichish uchun aran $6 xarjladim deb o'ylasa xatolashidir. Chunki u aslida tetik ehtimoli bo'lgan dollardan quruq qoldi-da. Esingizda tutingki, pulning xususiyatidan olganda u hargiz ko'paymaydi. Ammo pulni topalaydi. Kimiki bir sog'liqni o'ldirsa, u sog'liqning hamma pushtini hatto navri avrilarini yo'qotgan bo'ladi. Xuddi shuningdek kimiki $5 pulni buzib tashsa, undaqda u kishi $5 puldan hosil bo'ladigan barliq narsani vayron qilgan bo'ladi. Bu amerikalik mashhur mutafakkur Benjamin Franklinning hikmatli so'zi. Bu so'z tushunishga kam bevosita holda shunday bir qoidani sharhlab beradi-ki, muvaffaqiyat qozonay deydigansiz tezman vaqtning qimmatiga ahamiyat berishingiz kerak. Napoleon Hill vaqtdan yaxshi foydalanish intayin muhim. Bir kunlik vaqtni yaxshi planlamaganda vaqt bekatdan bekaga o'tib ketib keraksiz g'oyib bo'ladi-ki, hech nimaga ega bo'lolmay qolamiz deb ko'rsatadi. Natijalarni muvaffaqiyat qozonish bilan mag'lub bo'lishdagi chek-chegaraning vaqtni qanday taqsimlash va o'rinlashtirishga bog'liq bo'lganligini isbotlagan. Kishilar hamisha bir necha minut, bir necha soatning qori chaqlayib deb qarashadi. Amaliyotda ularning roli nihoyat cho'ng bo'ladi. Vaqt jihatdagi bunday farq to'liq kichik bo'lg'achqa uni necha 10 yil o'tgandan keyin andin ko'rib bo'ladi. Ammo ba'zida bunday farq to'liq ro'shan bo'ladi. Bunga bir misol olaylik. Bir telefon apparatini tarqib qilib yasaganda Kiray ismli kishi bu tajriba bilan shug'ullanayotgan bo'lib, 2 yildan tamoman bir vaqtda o'sish hosil qilgan. Ammo bir Kiraydan 2 soat burun patent idorasiga borgan. Darhaqiqat bu 2 yildan bir-birini bilishmaydi. Ammo mushu 120 minut sababidan bir muvaffaqiyat qozongan. Demek vaqt o'z ilkingizdagi eng qimmatli boyliqdir. Shu vaqtni yaxshi o'rinlashtiring, isrof qilmang. As tutingki vaqtni isrof qilganlik hayotni isrof qilganlikdir. Ikkinchi, unum hayot demakdir. Vaqtning alohidligi shuki, u o'zgartgili zapas saqlab bo'lmaydigan ham qoida hosil qilib bo'lmaydigan alohida boyliq. Shu Napoleon Hill barliq tejash tahdidan aytganda vaqtning tejilishidan iborat deb qaraydi. Vaqt har qanday odam va ish qilchi yusodir qilmaydigan mustabiddir. Vaqtni qilchi aymanmay isrof qilayotganmi, uningdan unumli foydalanilma bo'ladi. Vaqtdan unumli foydalanish unum masalasidir. Shunday deyishga bo'ladiki, unumning o'zi birlik vaqtning foydalanish qimmatidan iborat. Odamning hayoti cheklik vaqtning cho'g'lanmasi hisoblanadi. Odamning umrini planlab ko'raylik. Masalan, odamning umrini 80 yosh deb hisoblasak, u taxminan 700 ming soat bo'ladi. Bunun içinde to'liq zihni bilan xizmat qiladigan vaqt 40 yil bo'lib, taxminan 15 ming ish kuni, ya'ni 350 ming soatga to'g'ri keladi. Uxlaydigan vaqtni chiqarib aytganda taxminan 200 ming soat qoladi. Hayotning unumli qimmati mushu cheklik vaqt rolini joriy qildiradi. Demak, mushu vaqtdagi xizmat unumini o'stirish umrni uzartganlik bilan barobar bo'ladi. Ro'shanki, unum hayot demakdir degan bu so'zga sig'maydi. Amerika Mashin tabiiy palla instituti 3000 nafar direktorni tekshirib tadqiq qilish orqali umuman munavvar direktorlarning vaqtini mahirlik bilan o'rinlashtirganligi, vaqtni imkon qadar isrof qilmaydiganligini bayqagan. Unumlik boshqaruvchi degan kitobning avtori Borak Mundaq degan, o'zining vaqtini bir sharqindiq odam qilaman desa jazman qila oladigan ish. Bu shu odamning muvaffaqiyat qozonishga yuzlanishidagi unumlik erkinlik yo'lidir. Aloqador mutaxassislarning tadqiqoti va nurg'un rahbarlik qiluvchilarning amaliy tajribasiga asoslanganda vaqtni idora qilish unumni o'stirishning usulini tavandagi 5 jihatga yig'inchoqlik qilib oladi. Vaqtni markazlashtirishga mahir bo'lish lozim. Vaqtni teng taqsim qilishdan saqlanish kerak. O'zining kechlik vaqtini eng muhim ishlarni bir taraf qilishga markazlashtirish, hamma xizmatga esilib bilishdan saqlanish, zaruriyati yo'q va muhim bo'lmagan ishlarni odillik ham afzallik bilan rad qilish kerak. Bilan ishga duch kelganda avval bu ish qilishga arzimda yo'q deb o'ylab beqish lozim. Shu xillikki ishni qilishga hargiz bo'lmaydi. Ish qilib bekor qilmadim-ku deb xotirjam yurishga texmi bo'lmaydi. Vaqtni egalashga mahir bo'lish lozim. Fursat shaylarning burilish paytidagi hal qiluvchidir. Fursatni chang tutganda umumiylikqa ta'sir ko'rsatib kichikina badal hisobiga xeyli zo'r unum hosil qilg'ili, shaylarning o'zgarishiga turtki bo'lg'ili, shaylar taraqqiyotini olg'a siljib qilib bo'ladi. Fursatni qo'ldan berib qo'yganda qo'lga kelgan natijalarni yo'qqa chiqib bir ishni karpizib qo'yish hisobiga hamma ishda yengilishdek ig'ir oqibat kelib chiqadi. Shu muvaffaqiyat qozonadiganlar vaziyatni to'g'ri mo'ltallab fursatni ta'minlashga, ishning bosqichini egallab paytni qo'ldan bermaslikka mahir bo'lish kerak. Ikki xil vaqtni bir taraf qilishga mahir bo'lish lozim.
Muvaffaqiyat qozong'uvchi uchun aytganda ikki xil vaqt mavjud. Biri o'zi idora qila oladigan vaqt bo'lib, erkin vaqt deb ataladi. Yana biri boshqalar va boshqa ishlar uchun sarf qilinadigan, o'zi ig'dorchilik qilolmaydigan vaqt bo'lib, erkinsiz vaqt deb ataladi. Bu ikki xil vaqt obyektiv mavjudiyat ham zaruriyatdir. Erkin vaqt bo'lmasa, odam butunlay passiv erkinsiz holatda turib qoladi. Vaqtni idora qilinmagan rahbarni unumli rahbar deyilib bo'lmaydi. Ammo o'ziga xos vaqtni butunlay kontrol qilish obyektiv jihatdan aytganda aslo mumkin emas. Erkinsiz vaqtni butunlay erkin vaqtga aylantirish amaliyotda boshqalarning vaqtiga ta'ruz qilganligi hisoblanadi. Chunki bir odamning butunlay erkin bo'lishi muqarrar holda boshqalarning erkinsizligini keltirib chiqaradi. Parcha-parcha vaqtdan foydalanishda mahir bo'lish lozim. Vaqtni markazlashtirish mumkin bo'lmag'achqa ko'p hollarda nurg'un parcha-parcha vaqt chiqib turadi. Shuni parcha-parcha vaqtni qadrlash ham uningdan to'liq foydalanish, parcha-parcha vaqtda parcha-parcha ishlarni qilish orqali xizmat unumini eng yuqori chekka o'stirish kerak. Yig'in vaqtidan foydalanishda mahir bo'lish lozim. Yig'in uchur almashtirish masalani muhokama qilish, xizmatlarni o'rinlashtirish, fikrlarni birlikka keltirish va qaror chiqarish maqsadida echiladi. Yig'in vaqtidan yaxshi foydalanganda xizmat unumini o'stirib ko'pchilikning vaqtini tejagilib bo'ladi. Aksicha bo'lganda xizmat unumi tövallab ko'pchilikning vaqti isrof bo'ladi. 3. Vaqtning qimmat oshirish ta'siri. İnsanların ijtimoiy ishlab chiqarish taraqqiyotiga bo'lib fan texnikaning yuksalishiga ergashib, vaqtning qimmati xuddi atomning parchalanish reaksiyasiga o'xshash hasilab eshibyotadi. Hozirgi zamondagi yip egirish mashinasida bir soatda egirilgan yip qadimgi chog'da bir yil egirilgan yipga to'g'ri keladi. Bir odam traktorda bir kunda qala qo'shgan so'qidan necha oyda qilingan ishni qilib bo'la oladi. Ovoz sur'atidan tez sur'atli aeroplanga o'ltirib bir necha soatda g'arbiy yarim shardan sharqiy yarim sharga bog'lab bo'ladi. Halbuki ayni vaqtda bir davlatni aylanib chiqish uchun bir odamning tangdan to'la umri sarf qilinadi. Hozir bir soatda yaratilgan qimmat qadimgidagidan necha hassa yuqori bo'lmoqda. Tufler elektronlik hisoblash mashinasining o'ynagan roli ustida to'xtalganda bunday deb ko'rsatgan. 20 yildan buyon atalg'i bo'yicha aytganda kompyuter olimlari millisekunddan milliy mikrosekundga o'tib vaqtni insonlarning tasavvur iqtidoridan halqagan darajada qisqartdi. Ya'ni millisekund bir sekundning mingdan biri, milliy mikrosekund bir sekundning 100 milliondan biri. Mundaqcha aytganda bir odamning xizmat qilishga sarf qilgan butkul umri 80 ming ish soatiga tanishiladi. Yoki yiliga 2 ming ish soati bo'yicha bo'lganda 40 yil bo'ladi. Burungi bir soatni hozir 4.8 minutga qisqartib bo'ladi. Jamiyatshunaslarning bugungi jamiyatda 3 yillik o'zgarish mushu asrning boshlaridagi 30 yillik o'zgarishga, Nyutondan burungi 300 yillik o'zgarishga va Toshqurol davridagi 3000 yillik o'zgarishga to'g'ri keladi deb maltarilgan. Vaqtning qimmat oshirish ta'siri bir qator holqisman imtiyoz paydo qilib jamiyatning har qaysi taraflariga chetilyotadi. Sanoatda 1 minut yoki 1 sekundni qo'ldan berib qo'yish sababidan korxona taqilib qilishi bayron bo'lishi mumkin. Xuddi Amerikadagi avtomobil podshohi Ford aytgandek, korxonaning muvaffaqiyat qozonishi bilan yuqori sur'at o'ttirisidagi munosabat uning boshqa har qanday omillar bilan bo'lgan munosabatidan musishdir. So'riga kelsak, savdogarlar vaqtni oltinni qo'llashgandek qo'llashadi. Yaponiya savdoni gullantirish jamiyati manglamda o'zgaradigan savdo uchurlariga ega bo'lish uchun intayin ko'p pul g'ajlashdan bosh tortmay, dunyodagi 182 chayqab bozor tekshirish nuqtasi ta'sis qilgan. O'xshash bo'lmagan tovarlarni rayon bo'yicha turga ayirgan. Maxsus savdo axboroti jurnali chiqargan ham vakolatdan tekshirib berish kasbini yo'lga qo'yib, korxonaning aholisi talabiga asosan chet ellardagi axborot turlaridan foydalanib savdo saroylarini qaratmaliq bo'lgan holda tekshirish va uchur to'plashni uyushtirgan. Uchur muayyan huquqdan aytganda insonlarning jamiyat o'rtaq bahramand bo'ladigan barliq bilimini, shuningdek obyektiv hodisalardan to'plab chiqilgan har xil xabar va ma'lumotni ko'rsatadi. Uchur siyosiy, iqtisodiy, harbiy, fan, ma'arif, madaniyat, san'at sohasi va ijtimoiy turmushning barliq sohalariga singgan bo'ladi. Bo'libmi hozirgi zamonda ijtimoiy turmush ritmi nihoyat tez bo'lib, uchur davriga qadam qo'ymoqdamiz. Hozirgi zamon fan texnikasining taraqqiyoti, uchurning tarqalish sur'ati kundan kunga tez bo'lmoqda. Hozir dunyo bo'yicha yangi bilim mazmunidagi ilmiy maqola o'tri hisob bilan kuniga 14 ming partiyadan e'lon qilinadi. Kuniga o'tri hisob bilan 800 dan 900 gacha patent kashfiyot maydoniga kelyapti. Dunyoda yiliga 550 ming xil kitob nashr qilinayapti. Bu o'tri hisob bilan 1 minutga to'g'ri keladi. Yaqinqi 20 yildan buyon har yili Amerikada taxminan 175 milliard batlik, Sovet ittifoqida taxminan 60 milliard batlik hujjat materiali shakllanyapti. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Ma'arif fan madaniyat tashkilotining statistikasidan qaraganda,
Fen bilimlerining ko'payish nisbati 60 yillardagi 9,5%dan 70 yillarda 10,6%ga yetgan. 80 yillarda 12,65%ga yetgan. İlgili insonlarning bilimi har 10 yildan 15 yilgacha bo'lgan oralikda bir qatlansa, hozir 3 yildan 5 yilgacha bo'lgan oralikda bir qatlangan. Ximiya jurnallardagi foydalanish materiallarining 50% cho'misidagini 8 yilga qolmay yengillashga to'g'ri kelgan. Fizika jurnallardagi foydalanish